assalomu alaykum kodiz uchun maxsus OP darslariga xush kelibsiz yana bir marta assalomu alaykumlar sizlarni opi darslarida ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman bugun sizlar bilan wrapper klasslar haqida gaplashamiz demak yangi mavzu o'rganishni boshladikmi albatta uni o'sha nomini tarjima qilishimiz kerak bo'ladi va shu mavzudagi asosiy kalit so'zlarning tarjimasini yaxshi bilib olsak mana shu mavzuni yaxshiroq tushunishimizga yordam beradi demak vrapor so'zini tarjima qiladigan bo'lsak u bizda o'rab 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 olish degan tarjima qilinar ekan endi vraper classes deganda de, o'rab olgan klasslar yoki o'rab oladigan klasslar deb tarjima qilsak bo'ladi endi savol u nimani o'rab olar ekan deb o'ylasak hozir shu darsni davomida o'rganib olamiz demak java e, man sal yaqinroq qilay e, javada vrapor class klass e, klas, qandaydir primitiv tipni o'rab oladi e, va uni obyekt ko'rinishiga olib keladi Yani, e, oşa, alıp, va o'sha tipni obyekt ko'rinishida ishlatish imkonini beradi ya'ni bizda o'sha rar klasslarimiz qandaydir primisiv tipni o'rab olib o'sha primisiv tipni obyekt ko'rinishida ishlatish imkonini beradi va endi bu yerda aytmagan aytmaganu aytib ketaman va 'shu primisiv tip bilan ko'p ishlatiladigan metodlarni o'z ichida jamlaydi ho'p endi shu tushunarli bo'lishi uchun qaytadan boshidan noldan boshlaymiz bilamiz bizda primitiv tiplar bor primitiv tip nima edi u deb o'tirganlarga man mana bu e, man joyda mana o'sha dasturlash tochka uzda mana shu joyda java maqolalarida java o'zgaruvchilar deb nomlangan maqolasida mana primitiv tiplarni ro'yxati ko'rsatilgan ya'ni o'zgaruvchilarni tiplari op biz bular bizda o'sha şey primitiv tip hisoblanadi demak nechta işte bor ekan bitta ikkita uchta to'rtta beshta oltita yettita sakkizta sakkiztasi bor ekan biz bularni ko'rguvdik har bittasini o'zini chegarasi bor har bittasini o'zini ishlatish maqsadi bor ko'p holatda mana shu sonlar uchun intlarni ishlatib ketaveramiz ya'ni yoshini sizlar bilan misolda ko'rgan paytimiz yoshinimi nimadirlarni olish uchun intni ko'p ishlatdik demak shu int bizda shu remiss tipi bor va u mana shu oraliqdan mana shu oraliqqacha bo'lgan sonlarni o'zida ushlab turishi mumkin ekan man hozir mana bu joyda oddiygina shu int tipli n deb nomlangan o'zgaruvchi yaratdim demak va uning qiymati beshga teng bo'ldi endi bizda wrapper klaslar bor bizda wrapper klasslar bor ya'ni har birta shu primitive tipga o'zini wrapper klassi mavjud hozir aynan intni wrapper klassi bilan gaplashsak ya'ni ko'rsak shuni rappar klassi bilan gaplash olmaymiz Va mana hop uh, endi int primitive tipi bor ekan va bizda endi integer, ya'ni katta bilan yozilgan integer intejer klassi bor mana shu intejer klass bizda aslida vraper klas deyiladi nima uchun viraper hozir shuni ko'ramiz mana ma, masalan mana ma, bu joyda m dedik op integer m deb e, deb be yozib qo'ydik hop intejerni o'ziga kiradigan bo'lsak integer bizda e, int e, primi tipini o'rab olgan va o'sha int tipini obyekt in, e, ko'rinishida ishlatish imkonini beradigan klassdir undan tashqari int tipida ko'p ishlatiladigan metodlar integer klassni ichida yozib qo'yilgan ya'ni mana shu primiivni oladida obyekt ko'rinishiga obyekt ko'rinishida ishlatish imkonini beradi va shu int bilan ko'p ishlatiladigan funksiyalar e, metodlar bor amallar bor o'sha amallarni o'zida jamlab jamlab e, yozib qo'yilgan klasdir e, mana shu integer klass xuddi shunday klass demak e, intejerni ichiga borsak bitta shunaqa yozib qo'yibdi hozir bitta sal iillionta narsa yozib qo'yibdi biz bularga ahamiyat bermaymiz hop biz hozir uni masalan agar bunday integer deb yaratadigan bo'lsak l deb masalan integer deb masalan 5 qiymatdeb berib yuborsak hozir bunday boradigan bo'lsak mana bu hozir endi bu konstruktor orqali men murojaat etdim bu konstruktor deprecate qilingan mana bu joyda tagga chiziq qo'yib qo'yibdi lekin bemalol ishlatsak bo'laveradi Deprecate degani ishlatishga tavsiya etilmaydi oshna bunaqa ishlatmaganing ma'qul deb yozib qo'yilgan xullas mana biz o'sha integer klassga qandaydir qiymat berib yuborsak u o'zini o'sha biz bergan qiymatni mana int tipli o'zgaruvchida ushlaydi ya'ni int tipli o'zgaruvchida mana shu biz bergan qiymatni olib ketadi va shu o'zgaruvchi atrofida qo'shimcha metodlarni e, tashkillashtirgan bo'ladi maqsad sut shundaki integer e, wrapper klass va u int tipini o'rab olgan va u int tipini ya'ni int primisi tipni obyekt ko'rinishida bizga taqdim qiladi va shuningdek shu int tipi bilan ko'p ishlatiladigan metodlarni o'z ichida jamlagan va hokazo demak ishlatishga keladigan bo'lsa ikkalasi bir xil ikkalasi ya'ni primi tip mana bu in bilan mana bu intejern chralar chegarasi ham bir xil qo'shganda ayirganda hokazo hokazo hammasini bir xil ishlatib ketaveramiz ho'p masalan mana bu yerda nni qiymatini konsolga chiqardik masalan deylik a mana bu joyda emni qiymatini konsolga hiqik bizda hozir besh besh bo'laveradi mana konsolga besh besh chiqdi va undan tashqari masalan mana bu joyda masalan int teng deylik int n ikki desak n ikki teng desak a ikki emas n ikki n ikkia teng desak masalan m plyus masalan o'n desak o'n besh bo'ladi mana bu joydan integer masalan m ikki teng deymizda m plyus masalan o'n desak bu yerda bizda hozir o'n besh bo'ladi masalan ikkilarni konsolga chiqarsak bizda o'n o'n deb o'sha konsolga o'n besh o'n besh qiymatlari konsolga chiqadi ya'ni integerni o'zini qay holatda qanaqa ishlatgan bo'lsak ya'ni intni shu qanaqa ishlatgan bo'lsak intejerni ham xuddi shunaqa ishlataveramiz ishlatishda umuman farq qilmaydi farq qiladigan joyi o'sha bu bizda vrapir klass hisoblanadi demak virapir klass qandaydir primitivni o'rab olgan va o'sha primitiv bilan amallarni bajarishga ya'ni o'sha primitivni obyekt ko'rinishiga o'girishga va unga kerak bo'lgan metodlarni o'zida realizatsiya qilgan klassdir ho'p mana bu maqolada hali o'tadigan narsamiz ko'p bitta chiroyli narsa yozib qo'yilgan ularni e, bosqichma bosqich o'tamiz va hozir sizlar bilan barcha primitiv e, tiplarga primitiv tiplarga tiplarni rap qilib olgan vrapor yani klasslarni ko'rsak demak bu primitiv tipini bulyon uh, vrapor klassi egallab olgan ekan ya'ni mana shu bilan ishlatmoqchi bo'lsak mana bu, bu vrапr klassiham bemalol ishlasak bo'laveradi demak charga harakter degan klassimiz bor baytga bayt bor ekan shortga short, short intga integer longga long, long flotga demak flot daublega double degan de klasslarimiz bor ekan ahamiyat beringlar bu yerda string bizda mavjud emas ya'ni string bu aslida uh, wrapper klass emas ko'pchilik uni wrapper klass deb o'ylaydi lekin string bu wrapper klass emas stringga biz qandaydir qiymat beradigan bo'lsak keyin mana shuni yozib ketsam s deb, masalan, qandaydir qiymat oladigan bo'lsak string o'z ichida o'sha şey, char nima yoki boshqa nimadirni o'zida vrab qilib ya'ni o'rab olmagan string biz bergan qiymatimizni oladida uni char of erraylarda saqlaydi oldin char of errayda saqlar edi hozir esa o'sha şey, biyt of ya'ni shu charni ham bat ko'rinishiga o'girib errayda saqlaydi hali biz string ichiga hali boramiz uni ishlash prinsiplaini hali yaxshilab o'rganamiz lekin hozircha bilib olishimiz kerakki string bizda vrabpor klass emas u alohida oddiygina klass va u klass aynan katta yozuvlarni ya'ni birdan ko'p yani bo'lgan shu ishoralarni o'zida ushlab turish uchun mo'ljallangan maxsus klassdir demak sizlar bilan mana bu joyda hozir ra rapor klas klaslarda intejerni ko'rdik endi de keyingi darsda integerga yana shu qo'shimcha ma'lumotlarni ko'ramiz va hokazo demak keyingi darsda ko'rishguncha xayr omon bo'ling va har doimgidek dont be silly and develop your brain